Yurak urar jiz jiz. Ko'chadan ikkita qiz qiz. Ha, oyijon, kuyovingizmi? Vannadalar. Nima qilayotganimni ham ayt. E, onangga har narsani ham aytaverma. Necha marta aytdim, og'zingda gap turadimi o'zi? Xo'p. Qara, men kechagi mashinani oqidan olmoqchiman. Uydagilarga syurpriz qilamiz. Faqat oyingga aytib qo'yma, tushundingmi? Xo'p, xo'p. Qara lekin. Hozir uni og'zingda gap turmaydi, bor-ku. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Tabriklayman, oq mashinalar olibsan, tagidan shamollab o'tib yursin. Rahmat, rahmat. O'z oyingga yetmadingiz-u? O'shanga siz oyingizga yetdim. Ey, sen ertalab turgunda 3 ta 4 ta tuxum yegin, ichingni zo'r qotiradi. Nega unaqa deyapsan? A, iching o'tayotgan ekan u. Senga kim aytdi uni? A, xotining xotinimga, a, xotinim esa menga aytdilar. Ukajon, kelib yaxshi qilsan. Ye, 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 qaynuka, assalomu alaykum. qanday yaxshi. Yaxshimisiz? Biz tomonlarga qaysi shamonlar uchirdi? Opam bilan gaplashuvdim. Uyda Ha. продукт qolmabdi. Shu hamma продукт talab keldim. Rahmat, rahmat. E, aytgancha anu, to'yingga bizdan nima xizmat? Yo, hech narsa kerak emas, pochcha. Bu eshitishimcha mashinangizni urib olibsiz. Ishdan haydalib ketibsiz. Ahvolingiz juda og'ir ekan, minusda ekansiz. Kerak emas, pochcha, hech narsa. Senga kim aytdi uni? Opam. Seni og'zingda gap turadimi o'zi? Har narsani har kimga aytaverma dedim. Aytilmaydigan gaplar bor. Jinnimisan? Boya Charchab ketdim. Viloyatdan yugurib kelyapman. Eshitdim, сразу yugurdim. Kuyov, siz umuman siqilmang. Bu hamma erkaklarning boshida bor. Oldiramiz o'sha varikozingizni. Varikozni qayerdaligini ham aytdingmi?